va mana bugun bizani sizlar bilan htmld dasturlash kursini oxirgi darsi va bugungi darsda biz sizlar bilan o'zimizni kichik loyihani yaratib chiqamiz dars rejamiz ikki qismdan tashkil topadi birinchi qismda agar biz loyiha yaratsak ikkinchi qismda bo'lsa keyingi rejalar haqida gaplashib o'tamiz bugungi loyiha davomida biz o'zimizani kichik portfolio veb saytini yaratib chiqamiz mana ko'rib turishinglar mumkin manda hozir rабочиy stolimda portfolio degan papka bor uni ichida esa indek html bo'sh va kontakt html bo'sh html fayllarni ko'rishinglar mumkin va undan tashqari images degan papkani ichida de. faqatgina bitta o'zimni rasmim bor va bu rasmni biza portfoliomizga joylaymiz mana рабочий stolimda rezyume degan fayl bor bu faylni ochadigan bo'lsam pdf ko'rinishidagi mana rezyumeyimni ko'rishinglar mumkin va biza hozir shuni ozgina qismini html yordamida yaratib chiqamiz ahamiyat beringlar bu yerda birinchi ko'radigan narsamiz bu header qismi ya'ni rezumemni bosh qismi undan keyin biza work experience, ya'ni tajribalarni ko'rsatib o'tamiz va qayerda o'qiganligim ko'rsatiladi va oxirida esa qanaqa skilllarga ya'ni qobiliyatlarimni bu yerda ko'rsatib o'tamiz endi kelinglar kod yozishni boshlaymiz mana manda vs Code dasturi ochilib turibdi endi bu yerdan portfolioni tanlab portfolio papkamizni ochib olamiz va index.html ni ochadigan bo'lsak bo'sh ko'rinishdagi html faylni ko'rishimiz mumkin endi esa biz kod yozishni boshlaymiz birinchi qismi bu header qismi edi da semantics va layouts darsida biz o'tganmiz Header degan teg mavjud va bu teg yordamida biza veb saytimizga header yaratib olamiz sizlar oddiy div ham ishlatsanglar bo'ladi lekin shu best practicesga ko'ra header ishlatgan ma'qulroq endi esa bu yerda rasmni joylab olaman buning uchun images papkasiga o'tib profile fotoni ko'rsataman va albatta alt atributini ko'rsatib o'tish shart buni ham best practices darsida nimaga ekanligi va images darsida de, ge, de, bu nima vazifani bajarishni aytib o'tganmiz bu yerda profile fhoto deb ko'rsatdim saqladim veb saytga o'tdim Qat yuklasam rasmni ko'rishingiz mumkin lekin buni o'lchami biroz kattaroq endi buni kichkina ko'rinishga olib kelib va aylana shakliga olib kelamiz uning uchun rasmga id beraman profile photo deb va endi style internal style yordamida bunga stil beraman bilasizlar id bo'lsa reshetka simvoldan foydalanishimiz kerak endi profile foto deb bunga kengligini bir yuz ellik piksel beraman bo'yini bir yuz ellik piksel beraman va albatta bunga aylana ko'rinishi olib kelish uchun border radius ellik foiz berish kerak saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana ko'rishinglar mumkin aylana ko'rinishdagi kichikroq hajmga ega bo'lgan rasm yuklandi endi veb saytga o'tib ikkinchi qo'shadigan narsamiz bu mening ismim va familiyam endi buni h ikki teg yordamida qo'shmoqchiman h birni ham ishlatsanglar bo'ladi lekin man ozgina kichkinaroq qilish uchun h ikkidan foydalandim qayta yuklasam mana ko'rishinglar mumkin ismim va familiyam chiqdi endi esa tagidan linkidin veb sahifamga ilova yaratishim kerak buning uchun pi teg yaratib olaman va uning ichida linkidin veb sahifamga ilova ko'rsatishim kerak kelinglar buni ko'chirib olamiz qaytib o'tib yuklab endi bu LinkedIn ilovani bosganda ochiladigan qilib va bosganda yangi vkladkada ochiladigan qilib ko'rsatib o'tamiz bu blank atributi nima ekanligini ilovalar darsida gaplashib o'tgan edik va endi buni yuklab saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana bizda LinkedIn veb sahifamga ilova yaratildi keyingi qiladiganimiz bu emailimni ko'rsatib o'tish uning uchun email ni berib bu yerga esa emailimni ko'rsatib o'taman saqlab qayta yuklaydigan bo'lsak mana emailim chiqdi endi kelinglar bu LinkedIn va email so'zlarini qalinroq ko'rinishga olib kelamiz buning uchun biz b tagidan -e foydalanamiz buni formatting darsida de ko'rib o'tgan edik endi saqlasak quyidagi ko'rinishga ega veb sayt hosil bo'ldi endi kelinglar bu kontentni o'rtada joylashgan qilamiz buning uchun style qismiga o'tib header tagidan foydalanib chunki bizada hamma kontent hederni ichida bunga text align center beradigan bo'lsak mana bizada kontent o'rtada joylashgan ko'rinishga keldi rasm ham o'rtada joylashdi chunki rasm ham inline element endi kelinglar biza tajriba qismini ham qo'shib o'tamiz buning uchun hr yozib ya'ni gorizontal liniya yaratamiz va endi section tagidan foydalanamiz yana boya aytib o'tganimdek sizlar oddiy divdan ham foydalanbo'ladi deyarli farqi yo'q faqatgina html semantikslarga rioya qilish uchun va to'g'ri layout yaratish uchun shu tagidan foydalanamiz endi buni yopib ichida quyidagi ko'rinishga ega bo'lgan struktura yaratib olishimiz kerak bu yerda bizda kompaniya nomi ishlagan vaqtim ishlagan pozitsiyam asosan nima ish bilan shug'ullanganim va loyihalarimni ko'rsatib o'tish kerak endi biz xuddi shuni html yordamida yaratib olamiz Vebsaytga qaytib o'tamiz bitta div yaratib olaman va bu divga experience deb klass beraman yopib h 3 yordamida qaysi kompaniyaligini ko'rsatib o'taman bu yerda glo kompaniyaligini ko'rsatdim va yonida qavslar ichida qaysi периодda ishlaganimni ko'rsataman bu eski rezume bo'lgani uchun bu yerni to'g'irlab o'tishim kerak va undan keyin qaysi pozitsiyada ishlaganimni ko'rsatishim kerak buni endi p yordamida va b tagi bilan yani qalinroq ko'rinishga keltiramiz va endi asosan nima ish qilganligimni yana p tagidan foydalanib endi esa b emas i tagidan foydalanaman ya'ni ozgina qiyalagan ko'rinishda chiqaraman saqlab endi oxirgi qo'shadigan narsamiz bu proyektlarim buning uchun project deb yozib endi ul ya'ni list yaratish tagidan foydalanaman va bu unordered list ya'ni qora dumaloq shaklda chiqadi endi bo'lsa ketma ket ishlagan proyektlarimni ko'rsatib o'taman bu birinchisi projektlarımla... bu tamam. ikkinchisi va albatta bu uchinchisi uchta i̇şte ko'rsatishimiz yetarli deb o'ylayman qolganlarni o'zinglar qo'shib olishinglar mumkin ozgina buni chiroyliroq ko'rinishga olib kelaman saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana ko'rishinglar mumkin bizda quyidagi ko'rinishga ega struktura hosil bo'ldi endi kelinglar ishlagan kompaniyam va periodini yashil rangga o'zgartiramiz uning uchun bu yerni topib olib klass beramiz experience company deb ya'ni qaysi kompaniyada ishlaganimni bildirish uchun bu ikki chiziqcha bilan yozishim ma'lum bir qoidaga asoslanadi buni hozir bilishingiz shart emas lekin keyinchalik tajribanglar ortgan sari sizlar ham shunga o'xshagan qoidalarga asoslanib klasslarga nom berishni boshlaysizlar bu yerga o'tib experience company deb yozib olamiz va color yordamida green beramiz saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana ko'rishinglar mumkin bizada yashil ko'rinishga keldi endi kelinglar ikkinchi ishlagan kompaniyamni ham ko'rsatib o'taman uning uchun bu experience qismini ko'chirib olib pastroqqa tushib buni yana joylayman endi kelinglar bu ma'lumotlarni o'zgartirib chiqamiz buning uchun rezmega o'tamiz ishlagan kompaniyamni yozamiz ishlagan pozitsiyamni ko'rsatamiz va qaysi paytda ishlaganimni esa desember ikki ming o'n deb ko'rsatib o'tamiz va asosiy qilgan ishlarim bu yerda ko'rsatiladi va endi bu yerda bitta proyektni ustida ishlaganim uchun xuddi shu loyihani bu yerda aytib o'taman saqlab buni va endi buni ozgina chiroyliroq ko'rinish keltirib saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana biza ikkinchi tajriba ham qo'shildi endi biza experience qismi bilan deyarli tugatdik kelinglar biza bu yerda experience ekanligini ham ko'rsatib o'tamiz buning uchun sektionni boshida h 2 ikkitaga yordamida eksperience deb yozib qo'yamiz mana exsperience deb chiqdi endi sizlar o'zinglar xohlagancha experience qo'shishinglar mumkin ya'ni tajribalarni endi biza education qismiga o'tamiz education qismi ham deyarli tajriba qismiga o'xshash bo'ladi bu yerda qaysi daraja olganim qaysi universitetda olganim va bahoyim va agar ma'lum bir yutuqlarga ega bo'lgan bo'lsam shularni ko'rsatib o'tamiz kelinglar endi shu qismni yaratishni boshlaymiz section deb yaratib bu yerda hk yordamida education deb ko'rsatib o'tamiz va pastdan div ochib olib klass education deb nomlasak bo'ladi va endi bu yerda birinchi bo'lib h uch yordamida qaysi daraja olganim va tagidan b yordamida va b yordamida qaysi universitet tomonidan olganim va o'rtacha bahoyimni ham alohida paragraf qilib chiqarib o'taman va qaysi vaqt davomida o'qiganimni esa yana qoslar yordamida ko'rsatdim e, va kelinglar endi bitta yutug'imni ko'rsatib o'taman bu, bu yerda p tagidan foydalanib onors deb yozamiz va uni ichida ul ochib li yordamida bu bitta yutug'ni ko'rsatib o'tamiz kerakli endi bu ul emas ol ya'ni order order ko'rinishda yozamiz saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsa mana bizada education qismi qo'shildi keler bu yogga gorizontali ham qo'shib qo'yamiz sectiondan oldin mana ana endi chiroyliroq ko'rinishga keldi va bu yoqda yutuqlarimga kelaylik yana bittasini qo'shib o'tamiz shunda chiroyliroq bo'ladi bu yerda li ko'rinishida ikkinchisini qo'shsak mana biza birinchi o'qigan joyimni qo'shdik endi ikkinchisini ham xuddi shunaqa qo'shib chiqamiz buning uchun yana education qismini ko'chirib olib joylab endi bu yerga o'qigan litseyimni ko'rsatib o'taman qaysi vaqt davomida o'qiganimni qavslar ichida ko'rsataman undan tashqari litsey nomi va bahoyimni bu yerda ko'rsataman va endi bu yerdan yutuqlar qismini olib tashlab turaman saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana bizada education qismi ham deyarli tugadi endi kelaylik buni ham yashil ko'rinishga olib kelamiz buning uchun h uchga alohida klass beraman bu klassni kelaylik education institution deb nomlayman va xuddi shu klassni ikkinchi h uchga ham beraman va buni ham yashil rangga keltirish keltirmoqchi bo'lganimiz uchun bu yerga vergul qo'yib bu grouping rules deyiladi buni ham css darslarda o'tganmiz saqlab veb saytga o'tsam mana ko'rishinglar mumkin bizada education qismi ham tugadi va endi qo'shadigan qismimiz bu skills qismi hr qilib ajratib olib endi section yordamida skillslarni qo'shamiz skillslar quyidagi ko'rinishga ega ya'ni bu tablitца ko'rinishida chiqarsak bo'ladi bu yerda uchta ustunan tashkil topadi va shunaqa ko'rinishga ega tablitsa yasaladi veb saytga o'tamiz bilasizlar tablitsa yaratish uchun tabldan foydalanamiz uning ichida tt ha yozamiz va tr yozib th ya'ni таблиtца bosh qismlarini yaratib olamiz bizada bu technical skills birinchisi ikkinchisi personal skills va uchinchisi language skills saqlaymiz endi esa tablitsani bodi qismini yaratib olamiz bu yerda bitta tr bo'ladi va bunig ichida birinchi td technical skills yozib o'tamiz kelinglar bu yerda UL dan foydalanib har bir bittasiga li yordamida yozib chiqamiz va bu yerga kelin har bir bittasiga uchtadan qo'shib chiqamiz sizlar xohlagancha qo'shishingiz mumkin va bu yerda oxirgi bo'lib betonni qo'shaman va endi xuddi shunaqa personal personalskls ko'rsatib o'tamiz buni ham li yordamida uchtasini ko'chirib olib qo'yib endi bunga liga o'tqizamiz buni ham xuddi shunday qilib liga o'tqizamiz va oxirgisi kelib buni bir xil ko'rinishga olib kelamiz va oxirgisi buni ham lini ichiga joylaymiz va endi oxirgi qo'chadiganimiz bu language skills va bu uchta language skillni ko'chirib olib veb saytga o'tib qo'yib endi birinchi bo'lib buni ko'rsatamiz ingliz tili undan keyin rus tilini va albatta oxirida o'zbek tilini ko'rsatib o'tib saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam bizada bu ko'rinishga ega skilllar hosil bo'ldi lekin bu yerda bo'sh yozganim uchun buni pana o'zgartirishim kerak mana endi bizada skilllar jadvali hosil bo'ldi endi kelinglar bunga sectionga yana ko'rsatib o'tamiz bu skilllar ekanligini va bu tablitsani butun veb sahifamizni kengligi bo'yicha yoyilishini ta'minlaymiz buning uchun style qismiga o'tib table tagiga vi yuz foiz ko'rsatib saqlab qayta yuklasak mana bizada quyidagi ko'rinishga ega skillslar jadvali hosil bo'ldi biza deyarli portfoliomizni tugatdik va endi oxirgi qo'shadigan qismimiz bu futer qismi va kontakt fayliga ilova yaratish bo'ladi buning uchun eng pastki qismga tushib yana hrdan foydalanib buni ajratib olamiz va bilasizlar bizada futer degan semantik teg mavjud buning ichida kelinglar h uchdan foydalanib a link yordamida f yaratib olamiz va bu yerga kontakt qo'shib kontakt mi deb saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana eng pastki qismida kontakt me degan ilova yaratildi buni bossam biza boyagi kontakt faylni ochishimiz mumkin qaytib o'tib mana biza asosiy qismni tugatdik endi kontakt me faylida esa forma yaratib olamiz kodga qaytib o'tib kontaktga oa bo'lsak mana bizada bo'sh ko'rinishdagi fayl bor keling mana o'tsam bo'sh endi bu yerda kerakli forma yaratib olamiz uning uchun h uch yordamida kontakt deb yozuv chiqarib olamiz va endi bilasizlar formalar form tagi yordamida yaratiladi uni action atribu bo'ladi buni forms darslarida ya'ni uchta dars davomida yaxshilab tushunib olishinglar mumkin uni youtube kanalimni topishinglar mumkin endi yani bu yerga kontakt ph deb ko'rsatib o'tamiz buni ham nimaga yozilishini tushuntirganman va metodga hozircha getni o'zini yozib forma yozishni boshlaymiz birinchi yozadigan narsamiz bu foydalanuvchidan ismini so'rab olamiz bilasizlar uning uchun labeldan foydalanib inglizida first name bo'ladi Birin ismi first name va input tagidan foydalanib type atributida bu text ko'rsatamiz va namga first name name nimaligini ham forms darsida tushuntirib o'tganman id ga ham first name ko'rsataman saqladim veb saytga o'tdim mana first name yaratildi endi kelinglar buni blok elementga aylantirib olamiz chunki keyingi e qo'shadigan formalarimiz keyingi liniyadan bo'lishi uchun mana bu yerda div yordamida ikkinchisini yaratamiz bu last name bo'ladi ya'ni familiyasini so'rab olamiz input type last name name last name id last name mana bizada last name ham yaratildi kelinglar buningga stil berib boramiz buning uchun unga field deb klass beraman klass nomini xohlagan bersanglar bo'ladi xohlagan klass nominglarni bersanglar bo'ladi endi uchinchisi yana bitta fini yaratib endi foydalanuvchidan uni emailini so'raymiz email type e'tibor beringlar type email namga ham email berib o'tamiz va idga ham email berib saqlab veb saytga o'tib qaytib yuklaydigan bo'lsam quyidagi ko'rinishga ega forma hosil bo'ldi kelinglar bunga stil berib o'tamiz ya'ni internal styledan foydalanaman sizlar external alohida css fayl ham ulasanglar bo'ladi uni ham html kurs davomida ko'rsatib o'tgandim field berib margin botom yordamida besh piksel ko'rsatib har bitta formani tagidan besh piksel joy tashlab o'taman mana endi bizaa chiroyliir ko'rinisha keldi oxirga oh, qo'shadigan narsam bu albatta message ya'ni foydalanuvchi nima yozmoqchiligini bilib o'tishimiz kerak buning uchun labeldan foydalanib message deb nomlayman message va endi biza tekst areadan foydalanib ya'ni kattaroq tekst kirgizmoqchi bo'lsak tekst areadan foydalanamiz bu yerga id message name ham message va bu nechta liniya ko'rinishligini o'nta saqlab veb saytga qayta yuklasak quyidagi ko'rinishga ega bo'lgan forma hosil bo'ldi endi kelaylik messejeni keyingi liniyadan qilib qo'yamiz mana oxirgi qo'shadigan narsamiz bu albatta knopka hisoblanadi bu tugma yordamida buni serverga jo'natish imkoniyatiga ega bo'lamiz submit ko'rinishida va send deb yozib saqlab veb saytga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana bizda kontakt forma ham tayyor bo'ldi to'g'ri bu unchalik chiroyli ko'rinishga ega emas lekin sss kursida biza buni qanaqa qilib chiroyli stil berishni ko'rib o'tamiz va kelinglar eng tepa qismida yana bitta link yaratib qo'yamiz buni h to'rt yordamida yaratib olamiz olamizdeb bu yerda indek htmlni ko'rsatib back to portfolio deymiz ya'ni portfolioga qaytish saqlab veb saytga o'tsak mana back to portfolioni bossak boyagi portfolioga o'tamiz kontakt mini bossak kontakt formaga o'tishimiz mumkin mana biza kichkina loyihamizni tugatdik sizlar o'zinglar xohlagancha narsalar qo'shsanglar bo'ladi bunga yana lekin biza shu butun kurs davomida o'tgan ko'p teglarni ko'p bilimlarni qaytarib bu yerda ko'rib o'tdik mana ko'rishinglar mumkin bunaqa gı... veb яратиш yaratish unchalik qiyin emas va biza shu bilan loyiha qismini tugatamiz va keyingi rejalar haqida gaplashib o'tamiz va mana HTML htmlda dasturlash kursini tugatdik tabriklayman sizlarni va endi ertadan boshlab bizada yangi kurs CSS kursi boshlanadi va bu kurs davomida biza ko'p CSS xossalarini ko'rib qanaqa qilib to'g'ri ishlatish va qayerda ishlatishni hammasini ko'rib o'tamiz va kurs davomida biz o'zimizni portfolio loyihamiz ustida ishlaymiz agar biz html kursini o'tib shunga o'xshagan portfoliyo yaratgan bo'lsak CSS kursi davomida esa bunga o'xshagan portfoliyo yaratib chiqamiz mana ko'rishingiz mumkin faqatgina CSS xossalaridan foydalanib saytimizni qanaqa chiroyli ko'rinishga olib kelish mumkin va biz CSS kursini oxirida ham shunga o'xshagan portfoliyo sahifamizga ega bo'lamiz hammanglar uchun rahmat va keyingi kursda ko'rishguncha xayr